Alloh taolo aytadiki, agar bandam meni ichida o'zicha zikr qilsa, men ham uni ichimda o'zimcha zikr qilaman. Agar bandam meni ko'pchilikni odamlarning ichida zikr qilsa, men uni ko'pchiligidan ko'ra yaxshi ko'pchilikning ichida uni zikr qilaman, ya'ni farishtalarning oldida. Qur'onda aytib qo'ydi Alloh taolo: "Fazkuruni azkurkum washkuruli va la takfurun." Meni zikr qilinglar bandalarim, men sizlarni zikr qilaman. Menga shukr keltiringlar, kufr keltirmanglar. Bandaning zikri, Allohning zikr qilishi o'ziga foyda ekan. Men Allohni zikr qilyapman deydi, lekin buni mukofoti Alloh uni zikr qiladi. Zikr bilan zikrning farqi bor. Bandaning zikri qayoqda-yu, bandaning Robbisini zikri qayoqda?